Aziz, bitta bola qo'limni so'rayapti. O'ylab ko'raman dedim. U bola sizni original inson ekanligingizni biladimi? Axir siz original atirlarni sepasiz. Axir siz original pijamkalarni kiyasiz, jonim mani. Axir siz ertalab оригинальный kollagenlarni ichasiz. Amerikadan kelgan qahvalarni ichasiz, originalsiz. Original американский shokoladimchi. To'g'ri, siz Amerikadan kelgan original futbolkalarni kiyasiz. Klasshlarim ham американский. Originalsiz. O'zini va farzandlarini американский original kiyintirmoqchi bo'lganlarga Yusa Tashkent HK Telegram kanalini tavsiya qilamiz. Manga o'xshab faqat американский original narsalar ishlatadigan go'zal opa singillarga Yusa Tashkent HK Telegram kanaliga obuna bo'lishini so'rab qolamiz. Yes. Voy, rahmat. Aziz, qara, o'ylab ko'raman desam ham hali ham gul jo'natyapti. Original bolaga o'xshayapti. Naqd.